Videomuz homiysi Zver.uz web sayti tashrif buyuring eng so'nggi Android ilovalar siz uchun. Qonning tarkibi. Probirkaga bir tomchi geparin moddasini tomizib, ustiga 2-3 ml qon quyib, sentrifugada bir necha minut davomida aylantirilsa, u ikki qismga, ustki qismida rangsiz qon plazmasiga, pastki qismida esa qonning qizil rangdagi quyuq qismi shakllı elementlariga ajraladi. Shunday qilib, qon ikki qismdan iborat. Birinchi qismi qonning suyuq qismi, ya'ni qon plazmasi. Ikkinchi qismi qonning quyuq qismi, ya'ni shakllı elementlaridir. Qon umumiy hajmining 55-60% qon plazmasi va 40-45% shakllı elementlar tashkil qiladi. Qonning o'rtacha miqdori katta odamda 5 litr bo'lib, u tana massasining o'rtacha 7% tashkil etadi. 1 kilogram tana massasiga o'rtacha 70 ml qon to'g'ri keladi. Bolalarda har 1 kilogram tana massasiga to'g'ri keladigan qon miqdori kattalarnikiga nisbatan ko'proq bo'ladi. Ya'ni 80-100 ml qon plazmasi. Qon plazmasi qonning suyuq qismi bo'lib, u murakkab aralashmadir. Uning tarkibida oqsillar, yog'lar, uglevodlar, mineral tuzlar, gormonlar, fermentlar, antitelalar va erigan holdagi gazlar, ya'ni kislorod, karbonat angidrid kabilar bo'ladi. Plazma tarkibida o'rtacha 90-92% suv, 7-8% oqsillar, 0,9% tuzlar, 0,1% glyukoza, 0,8% yog'lar bo'ladi. Plazma kuchsiz ishqoriy reaksiyaga ega, ya'ni pH 7,4. Qon plazmasi tarkibida organizmning hayoti o'sishi va rivojlanishi uchun zarur barcha oziq moddalar bo'lib, ular ovqat hazm qilish organlaridan qonga so'riladi. Qonning doimiy harakati natijasida bu moddalar hujayralarga o'tadi va o'zlashtiriladi. Moddalar almashinuvi natijasida hujayralarda hosil bo'lgan qoldiq moddalar qonga o'tib, ayirish organlariga yetkaziladi va tashqariga chiqarib yuboriladi. Plazma tarkibidagi vitaminlar, fermentlar, gormonlar hujayralarda moddalar almashinuvi jarayoni normal o'tishida va antitelalar organizmni yuqumli kasalliklardan himoya qilishida muhim ahamiyatga ega. Shunday qilib, qon hamda qon plazmasi odam tanasi hujayralarining oziqlanishida, ulardagi barcha hayotiy jarayonlar normal o'tishida va organizmni yuqumli kasalliklardan saqlashda muhim ahamiyatga ega. Shuning uchun ham qon yoki undan tayyorlangan plazma davolash maqsadida qo'llaniladi. Bu qon va plazma sog'lom odamlardan, ya'ni donorlardan olinadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalimizga obuna bo'ling va videoga like bosishni unutmang.